أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر برچنگزگه الله نیگه مرحمت با آفیت بسن میده سحرنین باشقه ینا بر معالجسن اعتبارنگزگه خوالا قلمس میده سحری یدرلگن سحر بولوب کبینچه ایچکی اعزالر نارمال ایش فاریتگه خلقت بیرده Natijada saraton kasalligini keltirib chiqarish xavfi bo'ladi. Shuning uchun bu sehr turiga sovuqqonlik qilmay, jiddiy harakat bilan uni tezroq ta'nadan chiqarish lozim. Ba'zi ko'zbo'yamachilarning tomoqdan olib berishi umuman yolg'on narsa. Bu ishni qiluvchisi chiroq suv ichib, jinlar olami bilan aloqaga kirib oladi. Sahnalarga chiqib sehrgarlik qiluvchi gipnozchilar ham jinlar bilan ishlaydi. Ular ham og'izdan, orqadan oladigan narsalari, masalan, tuxum kabi, barchasi shunday bo'lib tuyuladi. Aslida esa ularning qo'lida o'sha narsa bo'ladi. Jinlar afsuni bilan ko'z bog'lanib, buni ko'rmaydilar. Nega bo'lmasa, oldirgan zahoti yengil bo'ladi. Kishi savoliga javob shu. Chin dildan ishongan payt inson ruhiyatida biroz yengillik his qilinadi. Bu ham aslida yolg'on bir hissiyot bo'ladi. Bu ozgina vaqt xolos. Yana o'sha dard qaytib sezilishini boshlaydi. Bir xil kishilar faqat oldiradigan bo'lib qoladilar. Og'ir bo'lgan zahoti kimdir menga yana qildi degan gumon bilan oluvchiga chopadi. Axir u o'tganda yengil bo'lgan edi-da. Bu kimga yaxshi? Albatta oluvchiga. Har ko'z bog'lashib pul turadi. Yaxshilab e'tibor bering. Hali hech kim oldirib butunlay tuzalib ketgan emas. Buni hech kim eshitmadi. Bu protsess yolg'onligiga ochiq dalil. Marhamat, bu uchun o'zingiz o'qib foydalana oladigan usullardan yana birini pastdagi birinchi silkiga qo'ydik.